Kelin bo'lmay. Uxlab qolding? Nima, men uxlasam, san ham uxlashing kerakmi? Yo'q, haligi. Bezovta bo'lma, yot, yot, uxla, uxla. Oyi, dam olaman. Ha, uxla, damingni ol. Oyi, qo'lim og'riyapti. Joylarni yig'ishtirdim. Ha, qizlarni xonasini-chi? Yig'ishtirib bo'ldingizmi? Qizlarimni mazasi bo'lmayapti, ko'rib turibsiz. Bolalarni artib olsangiz bo'ldi. Keliningiz ko'rinmaydi. Ichkarida uxlayotgan bo'lsa kerakda. Kenayi? Nega haliyam choy tayyormas? Akangiz mashinani yuvib qo'y deganlariga. A biz och o'tiramizmi? Kun bo'yi telefon qo'lidan tushmaydi. Uyga boring, bo'ldi, gaplashib qo'yaman. Nimaga oyim gap qaytarding? Men gap qaytarganim yo'q. Hech bo'lmasa siz meni tarafimda olsangiz bo'ladi-ku. Siz meni ham yerdan topolmagansiz. Nahotki bitta xaschalik ham qadrim bo'lmasa yoningizda? Siz bir marta bo'lsa ham meni yonimda turmagansiz. Bu xonadonga kim uchun kelganman o'zi? Yo'qol uyimdan! Seni.